Quddusdan İsrailga o'tib ishlash ruxsatnomasiga ega falastinliklar Trampning Isroil-Falastin sulh rejasiga umid qilishmaydi. Xususan Ibrohim, ular falastinliklarga o'z huquqlarini bermoqchi emaslar deb hisoblaydi. لأن ما بدهم يعطوا للشعب الفلسطيني جميع حقوقه يعني فخطة فاشلة من بدايتها قبل ما تطلع رام الله تاقي قحفة خوندا يوشلر ترامب رجاسيجا مناسبات بلدرش هدف Bu Falastin davlatini barpo etadi degan tinchlik bitimiga janoza o'qish deganidir. Endi biz Nelson Mandelaga o'xshab qarshilik harakatini tuzishdan o'zga choramiz qolmaydi deydi Fadi Qur'on. A type of resistance movement based on what Nelson Mandela did. Everything, all Israeli policies against Israelning falastinliklarga nisbatan yuritayotgan siyosati shunchalar tez yuz beryaptiki, 5 yildan keyin nima bo'larkin deb odam qo'rqib ketadi deydi yozuvchi Maryam Barg'uti. Ramalloh ko'chasida norozilik yurishi tashkil qilgan falastinliklar intifodaga chaqirishdi. Intifoda Falastin qurolli isyoni deganidir.